Kun o'tgani sayin mamlakatimiz mustaqilligi kuni tobora yaqinlashmoqda. Yurtimiz tarixida o'chmas sahifa ochgan buyuk istiqlol tufayli O'zbekiston o'tgan davr mobaynida jahon hamjamiyatidan munosib o'rin egallab, milliy tiklanishdan milliy yuksalish sari dadil ilgarilab bormoqda. Istiqlol tufayli shahar va qishloqlarimiz ko'rkam chiroy kasb etib, ulkan qurilish va bunyodkorlik maskaniga aylangan. Qilchboyliklar ham mamlakatimiz mustaqilligining 28 yilligini munosib kutib olish va o'tkazishga mehnatdagi yutuqlar bilan qizg'in hozirlik ko'rmoqdalar. Tumanimizning eng qadimiy hududlardan biri bo'lgan Qilichboy ovuli mustaqillik yillarida o'zgacha chiroy kasb etdi. Mavjud 24 ta ko'chalarda ko'kalamzorlashtirish ishlari olib borilishi natijasida hovlilar fasad qismlarida mevali manzarali daraxtlar, gullar o'stirilib, yashillikka murkandi. Yangi-yangi imoratlar qad rostladi. Hozirgi kunda ovul hududida 10086 xonadonda 1146 ta oila istiqomat qiladi. Mehnatga layoqatli aholi soni 3085 nafar bo'lib, shularning 2928 nafari ish bilan band. Ishsiz aholini foydali mehnatga jalb qilish, oilasida daromad manbalarini yaratishga va shu tufayli turmushi farovonligiga erishish maqsadida tinimsiz targ'ibot tashviqot ishlari olib borilganligi tufayli tomorqa yerlardan unumli foydalanilmoqda. Hududda 1076 xonadonning tomorqa yeri mavjud va ularda aholi oilasi uchun zarur qishloq xo'jaligi mahsulotlarini o'zlari yetishtiribgina qolmay, bozorlarimiz to'kinligiga ham munosib hissa qo'shmoqdalar. Ovulda 731 nafar aholi tadbirkorlik faoliyati bilan, ularning 14 nafari kesanachilik, 2 nafari milliy hunarmandchilik, 22 nafari savdo-sotiq, 689 nafari chorva va parranda boqish bilan shug'ullanadi. Ovul yoshlarining 56 nafari mamlakatimizning turli oliygohlarida ta'lim olishmoqda. Ular erta bir kun albatta yetuk kadrlar bo'lib yetishib, Qilichboy ovulining, tumanimizning taraqqiyotiga munosib hissa qo'shadilar. Hozir ovul yoshlari 3ta sport maydonchasida, 2ta bolalar maydonchasida bo'sh vaqtlarda sport bilan shug'ullanishib, mahoratlarini oshirmoqdalar. Shuningdek, 3ta kutubxona aholi va yoshlar xizmatida, 17ta savdo do'konlari, 1ta to'yxona, 3ta umumiy ovqatlanish shoxobchalari, 2ta o'quv markazi, 1ta qishloq oilaviy poliklinikasi mavjud. Hududdagi 8ta fermer xo'jaliklari esa yerdan mo'l hosil olib, barcha qishloq xo'jaligi ekinlari bo'yicha kontraktatsiya shartnomalarini ortiq bilan bajarib kelmoqdalar. Muhtaram prezidentimiz tashabbusi bilan 23-25 sonli farmoni asosida bizning qishlog'imizda ham bir qancha ishlar amalga oshirilmoqda. Xotin-qizlarning bandligini ta'minlash maqsadida bir necha kichik korxonalar, sexlar ishga tushirildi. Masalan, Bekmurodova Dilbarjon novoychilik sexini, Nargiza qandalachilik sexini ochdilar. Bu deganimiz mahallamizda bir qancha xotin-qizlarga yangidan ish o'rinlari yaratildi deganidir. Mahallamizda xotin-qizlarning sog'lom turmush tarziga amal qilish maqsadida salomatlik markazlari ishga tushirildi. Jumladan Rajab va Nasiba o'zining fitness klubini ochib, xotin-qizlarni sog'lomlashtirish ishlarini boshlab yubordi. Yana kollejimiz binosida salomatlik markazi ishga tushirildi. Bu yerda qishlog'imizdagi ayol-qizlar o'zlarining salomatligini tiklab olish uchun harakat qilmoqdalar. Mana shular jumlasidan qishlog'imizda eng faol yoshlardan Nurmatova Marhaba o'zining tikuvchilik sexini ochdi. Bu tikuvchilik sexini ochishda tumanimiz hokimi Sultonboy Yo'ldoshev, tuman hokimi o'rinbosari, Xotin-qizlar qo'mitasi raisi Maryamjon Ahmedova hamda qishlog'imiz oqsoqoli Bahromboy Qadirovlarning hissasi juda katta bo'ldi. Marhaba, mana yaqinda imtiyozli kredit olib, 2019 yilda 20 million kredit olib, Toshkent shahriga borib, 6ta tikuv mashinasi va 1ta abirlik mashinasini olib kelib, 4ta xotin-qizni ish bilan ta'minladi. Obod qishloq dasturini 2019 yilda amalga oshirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qaroriga asosan, ovulda keng ko'lamli qurilish va bunyodkorlik, obodonlashtirish ishlari amalga oshirilmoqda. Dasturga muvofiq 300ta yakka tartibda qurilgan uylarni ta'mirlash, 120ta uylarning fasad qismlarini, 25ta uylarning darvozalarini ta'mirlash, 160ta uyga to'siq devorlar qurish, 85ta uyning to'siq devorlarini ta'mirlash rejalashtirilgan. Hozirgi kunda 117ta uylarning tom qismi ta'mirlandi. Markaziy yo'l bo'yidagi uylarning fasad qismini ta'mirlash ishlari yakuniga yetay deb qoldi. Ovulning toza yop va olmazor aholi punktlarida yashovchi aholi tomorqa yerlardan
unumli foydalanishga sharoit yaratish maqsadida P1 kollektorining 2,5 kilometrli hududini qazib, tozalash ishlari yo'lga qo'yildi. Aytish kerakki, obod qishloq dasturi doirasida rejalashtirilgan ishlarning amalga oshirilishi ovulning yana ham ko'rkam, obod va farovon go'shaga aylanishiga asos bo'ladi. Qilchoy ovul fuqarolar yig'inimizda 1187 ta oila istiqomat qilib 5357 aholi yashaydi. Shu ko'rib turibsizlar, Qilchoy qishlog'imiz shunday bir chiroyli yerda joylashgan bo'lib, bu yil mana obod qishloq dasturiga kirdi. Bu dastur doirasida mana 2 maktabgacha ta'lim muassasamiz to'liq yangidan qurilmoqda. Bu maktabgacha ta'lim muassasalarini qurilganda bizning farzandlarimiz shu yerda bir yaxshi bir tarbiya olishini ham balani bilamiz. Mana 5 yoshigacha butun umri davomidagi 70% axborotni qabul qiladi deydi. Bog'chada o'sha maktabgacha ta'lim muassasasida tarbiyalangan bolalarning bir yurish turishida, fikrlash qobiliyatida bo'lakcha bo'ladi. Shuning uchun prezidentimiz mana 3 yoshdan bolalarni to'liq qamrab olish bo'yicha bir qaror qabul qilgan. Shuning uchun maktabgacha ta'lim muassasasi hozir yangidan qurilmoqda. Bundan tashqari hozir xususiy sherikchilik asosida qurish bo'yicha takliflar bildirilmoqda. Bular ham kelajakda bo'ladigan narsa. Mana shu obod qishloq dasturi doirasida 2100 metr yer yo'lakchalar qurilyapti, beton yo'lakchalar. Mana bu da aholiga bir qulaylik yaratish maqsadida qurilmoqda. Bundan tashqari mana ko'ryapsizlar, tadbirkorlik ham bu qishlog'imizda rivojlangan. Mana aholiga bir yaxshi bir sog'lig'ini tiklashda, boshqa o'sha Mangitga borib yo shahar markaziga borib yurishni talab qilmaydigan dorixonalar qurilib, bu yerda aholiga kerak bo'lgan hamma dorilar mavjud. Bundan tashqari mana xo'jalik mollari magazinlari bor. Bu da aholiga katta sharoit yaratib bermoqda, Sababi shu aholi o'zini zarur jihozlarni shu yerdan olib, xo'jaligi uchun bo'lmasa boshqa qurilish mollari uchun ham hamma narsa shu yerda tayyor. Mana bozorimiz bir yangidan bir chiroy netayotir, dehqon bozorimiz. Bu yerning to'liq hozir tadbirkorlarga berildi, magazinlar qurish uchun, savdo rastalari qurish uchun, bozorni ta'mirlash uchun. Hozirda qurilish ishlari ketmoqda bu yerda. Aholiga shu kechqurunlari bir yorug'lik yaratish maqsadida shu yerga Qilchoy aholi punktiga mana ko'ryapsizlar, Qilchoyga kirishdan boshlab shu tugaguncha elektr chiroqlari o'rnatildi. Bu da bir yaxshi kechqurunlari bir yorug' odamlarning dam olish uchun bir yaxshi sharoit yaratib turibdi. Bu hozirda masalan obod qishloq dasturi doirasida qilinayotgan ishlarimizning hammasi shu aholiga bir qulaylik yaratish, aholining yashash sharoitini yaxshilash uchun qilinmoqda. Qilichboy mahalla fuqarolar yig'ini mas'ullari ham faol ish olib bormoqdalar. Ular xalq orasida targ'ibot ishlarini yo'lga qo'yib, hududning yanada ko'rkam qiyofa kasb etishi borasidagi ishlarga bosh-qosh bo'lmoqda. Bir so'z bilan aytganda, mamlakatimiz mustaqilligining 28 yilligini obod qishloqda mehnatdagi yutuqlari bilan nosib kutib olishni va nishonlashni o'z otlariga maqsad qilib qo'ygan qilichboyliklar uchun o'tayotgan har kunimiz yaratishlar, yangilik va bunyodkorliklar bilan kechmoqda. Oilalarga kirib tushuntirishlarni aparmoqdamiz. Mana uylarning oldini, hovullarini bir gullar bilan bezab, sababi gul bo'lgan yerda, go'zallik bo'lgan yerda bir tinchlik, totuvlik bo'ladi. U yerdan bir yomonlik chiqmaydi. Kerak bo'lsa shunday bir tinch, bir go'zal bir xonadonda hech vaqt ajralish ham bo'lmaydi, biror bir urush janjal ham bo'lmaydi. Mana shu aholini tomorqa yerlarini bizlarda ko'plab foydalanadi. Tomorqalarni ko'rasizlar, mana yaxshi bir hosil oladilar, shundan foyda ko'radi. 2 o'sha aholiga suv boradigan ariqlar tozalanib, qazilib berildi. Bu da shu aholiga qulaylik yaratish maqsadida shu davlatimizdan qilib turgan bir yordami deb bilamiz. Bu ishlarning hammasining boshida albatta tuman hokimimizning shu boshchiligida bo'lib turibdi. Men bu tuman hokimiyatiga, tuman hokimimizga shaxsan minnatdorchilik bildiraman. Shu xalqimiz shu Qilchoy va qishlog'ini shu mahallamizni obod qilishda bundan bir chiroyli ko'rkam, kerak bo'lsa O'zbekistonda da bir namunali qishloq qilib yarni qilishga bir qishloq ahli nomidan bir so'z beramiz. Iloyim shu prezidentimiz bilan yonma-yon turib shu islohotlarni bajarishda bizlarga kuch-quvvat, hammamizga Xudo madadkor bo'lsin. Iloyim shu hamma vaqt shunday bir yaxshi bir ijodiy ishlar bo'lib turganda, yangi-yangi islohotlar bo'lib xalqqa bir foydasi tegib turgan vaqtlarda shunday bir aholi bilan bir yurib suhbat qilmoq, ularning bir rahmatini eshitmoq hammamizga nasib qilaversin.